Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Tanishing bugun dasturimizda. Tadbirkorlar murojaati ijobiy yechim topmoqda. Innovatsion loyiha orqali Toshkentdagi binolarning yoshini aniqlash imkoniyati mavjud. Yurtimizda koronavirus infeksiyasining tarqalishi bilan bog'liq vaziyat. Toshkent shahar va tuman hokimliklarining xodimlari tibbiy ko'rikdan o'tishmoqda. Diqqat piyoda tadbiri. Shuningdek, mamlakatimiz sportiga oid boshqa ma'lumotlar bilan tanishasiz. Davlatimiz rahbarining tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga ko'ra, har bir hududda O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tashkil etilgan edi. Bugungi kunda ko'plab tadbirkorlar o'z masalalari yuzasidan muammolariga ijobiy yechim topishmoqda. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining Toshkent shahridagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi. Bu yerga kun davomida biznes vakillari o'zlarini qiynayotgan masalalar bilan kelib, mas'ullarga murojaat qilishadi. Qabulxona huzuridagi jamoatchilik kengashi esa kelib tushgan muammolarni o'rganib, yechimini topish choralarini ko'rib chiqadi. Toshkent shahridagi O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasiga 2021-yil davomida tadbirkorlik subyektlaridan 800 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, ushbu murojaatlarda 9085 ta masala qayd etilgan. Yer maydoni ajratish, soliq va boj imtiyozlari, ushbu masalalarda asosan tadbirkorlik subyektlari murojaat qilishgan. Endi bosh vazir qabulxonalariga kelib tushgan murojaatlarning barchasi, ya'ni yangi yaratilgan platforma Biznes.go.uz platformasida qayd etib boriladi. Bu platformani qulaylik tomoni barcha murojaat qilgan tadbirkorlik subyektlari o'zlarini murojaatlari qay darajada ko'rib chiqilyapti yoki qay darajada qaysi davlat organlari bilan birgalikda ko'rib chiqilganligini kuzatib borish vakolatiga ega. Tadbirkorlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi ma'lumot markazi ham ish olib bormoqda. Bosh vazir qabulxonalarining yana bir qulaylik tarafi, ya'ni bosh vazir qabulxonalariga bevosita kelmasdan turib, internet tarmoqlardan foydalangan holda yoki qisqa raqam 1100 telefoniga qo'ng'iroq qilgan holda sayyor qabul yoki bevosita bosh vazir qabulxonalariga kelib ham murojaat qilish mumkin. Ya'ni chet ellik investorlar yoki O'zbekiston Respublikasida tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan, lekin O'zbekiston Respublikasiga kelmasdan turib ham, ya'ni internet tarmoqlari orqali o'zlarini murojaatlarini qoldirishlari mumkin. Qabulxona xizmatchilari tadbirkorlar faoliyati bilan yanada yaqindan tanishish maqsadida joylarga chiqib, sayyor uchrashuvlar tashkil etishmoqda. Shohida Teshiboyeva, tekstil korxonasi rahbari. U o'tgan yili tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining Toshkent shahridagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasiga borgan edi. Hozirda yana bu sohani kengaytirish maqsadida biz yana qo'shimcha shu oilamiz bilan o'zimiz korxonani kengaytirish maqsadida bosh vazir qabulxonasiga murojaat qildik. Qo'shimcha oborudovni olib kelish uchun bizga yaqindan bankdan kredit olishda ayol tadbirkor 6% kreditini olib, mana hozirda olib kelib, mana oborudovnilarimizni ishga tushirdik. Xomashyo bo'yicha ham yaqindan yordam berishligini aytdi. Men juda ham xursandman. Mana hozir 2 dona stanogimni, hozir 9 dona stanogga yetishtirib, xudo xolasa jahon miqyosiga chiqish niyatimiz bor. Mas'ullar yangi tashkil etilgan kichik korxona bilan yaqindan tanishib, huquqiy maslahatlarni berishmoqda. Tadbirkorimiz 2021-yil noyabr oyida bizga murojaat qilgan edilar. Kredit olishda yordam berish so'ragandilar. Biz ayol tadbirkorlik yo'nalishida imtiyozli, ya'ni Xitoy davlatidan shu zamonaviy asbob-uskunalarni olib kelish bo'yicha kredit mablag'i ajratilishida tijorat banklari bilan birga yordam berdik. Xitoy davlatidan zamonaviy texnikalarni olib keldilar. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi biznes egalari muammolarini bartaraf qilishda davom etmoqda. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalarini moddiy qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra, ijtimoiy nafaqa oluvchi o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz shaxslarga kompensatsiya to'lovi joriy etilishi belgilandi. Mazkur farmonga asosan 2022-yil 1-martdan boshlab kompensatsiya to'lovi uni olish huquqiga ega bo'lgan barcha imtiyozli toifadagi shaxslarga ushbu shaxslarni pensiya yoki ijtimoiy nafaqa olishi yoki
olmasligi hamda mehnat faoliyatini olib borish yoki olib bormasligidan qat'iy nazar to'lanishi belgilandi. Ijtimoiy nafaqa oluvchi o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan keksalarga kompensatsiya to'lovlari joriy etildi. Shuningdek, 100 yosh va undan oshgan fuqarolar pensiya yoki ijtimoiy nafaqa olishdan qat'iy nazar qo'shimcha to'lov olish huquqiga ega bo'ldi. Har oylik pensiya miqdorlariga qo'shimcha ravishda pensiya hisoblashning bazaviy miqdorining 100% miqdorida qo'shimcha to'lov belgilandi. Avvalgi amalda bo'lgan nizomga asosan ham ishlamaydigan, ham pensiya olmaydigan toifadagi shaxslar kompensatsiya olish huquqidan mahrum bo'lib qolgan edi. Mazkur toifaga kiruvchi imtiyozli shaxslar ishlash yoki ishlamasligidan qat'iy nazar ushbu kompensatsiyani pensiya jamg'armasi orqali olish huquqi belgilandi. Kompensatsiya miqdori pensiya hisoblashning bazaviy miqdorining 45% miqdorida deb belgilangan. Mazkur mablag' hozirgi kunda 130.050 so'mga to'g'ri keladi. Toshkent shahar hokimligi huzuridagi raqamli rivojlanish departamenti Edge Tashkent loyihasini ishga tushirdi. Unda tanlangan vaqt oralig'ini yoki aniq yilni qo'llagan holda Toshkentdagi binolarning yoshini aniqlash imkoniyati mavjud. Edge Tashkent Toshkent shahar hokimligi huzuridagi raqamli rivojlanish departamenti o'nlab mutaxassislari ishining natijasidir. Loyiha poytaxtimizning boy tarixi, uning me'moriy va arxeologik merosini shaxsan ko'rib, haqiqiy baho berish imkoniyatini beradi. Qurilmalar yoshini vizuallashtirish loyihasi Niderlandiyada ishlab chiqilgan, so'ngra Yevropa va Rossiyada keng tarqalgan Building Age Maps Challenge ilhomlantirdi. Binolar yoshini ko'rsatuvchi bunday interaktiv xarita paydo bo'lgan ilk Markaziy Osiyo mamlakati esa O'zbekistondir. Bu loyihamizda masalan ko'p mutaxassislar foydalanishi mumkin turli xil sohalarda. Masalan, tarixchilarimiz yoki ilmiy ish bilan shug'ullanayotgan aspirantlarimiz bu loyihadan bu saytdan foydalanishi mumkin. Ya'ni nima masalan, bu yerda bizda madaniy obyektlar tushirilgan, ya'ni arxeologik obyektlar, arxitektura yodgorliklari tushirilgan. Saytni kuzatgan bo'lsangiz, filtr qo'yilgan. Qaysi muddatda binolar qurilgan. Ya'ni bizda aholi punktlarining, ya'ni Toshkent shahrida boshlab qayerda yashay boshlagan va u yillar davomida qay darajada shahar kengaygan, ya'ni urbanizatsiya jarayonini ham ko'rishingiz mumkin. Aholi birinchi aholi punktlari qayerda bor edi, keyin qaysi yillarda qanday ko'payapti, ya'ni dinamikasini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Loyihadan foydalanish bo'yicha oddiy yo'riqnoma. Xaritada sizni qiziqtirgan binoni toping, unga bosing va kerakli ma'lumotlarga ega bo'ling. Qurilgan yilga qarab barcha binolar turli ranglarda belgilangan. Binolarning rangi ham tasodifan tanlangan emas. Ranglar shkalasi berilgan, ya'ni eramizdan oldingi va hozirgi kuni 2021 yilgacha bo'lgan oraliqdagi shkalalarga ajratilgan, kategoriyalarga ajratilgan, ya'ni ranglar berilishi boshlab o'sha eramizdan oldingi bo'lgan davrda endi bizlarda hamma qurilmalar g'isht loydan tashkil topgan, g'ishtdan loydan qurilgan. O'sha boshlab o'sha g'isht ranglari keyin to hozirgi kungacha o'sha yashil 2016 dan 2021 yil davrgacha bo'lgan hudud yashil yangi qurilmalarda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Binoning yoshi yoki boshqa ma'lumotlarda xatolik topilsa, u haqda qayta aloqa orqali ma'lumot berish mumkin. Bu dasturchilarga ma'lumotlar bazasini sozlash va takomillashtirish imkonini beradi. So'nggi yillarda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi, yoshlar daftari va yoshlar dasturlarining amalga oshirilishi natijasida 596.000 nafar yoshlar bandligi ta'minlandi hamda 25.7 million nafar imkoniyati cheklangan va tibbiy yordamga muhtoj yoshlar doimiy nazoratga olindi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda Yoshlar ishlari agentligi axborot xizmati rahbari Nodir Abduqodirov ma'lumot berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra, respublikamizdagi jami 9309 ta mahallada yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etildi. Yoshlar ishlari agentligi va hududiy boshqarmalari va bo'limlari tuzilmalarida mahalla va ta'lim muassasalarida yoshlar bilan ishlash bo'limlari tashkil etildi. Quyidagilar mahalladagi yoshlar yetakchisining asosiy vazifalari etib belgilandi. Demak, yoshlar balansini shakllantirish,
yoshlar to'g'risidagi zarur ma'lumotlarni yoshlar daftari va yoshlar portali elektron platformalariga kiritib borish va ular bilan samarali ishni tashkil etish. Mahallalarda yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, milliy xalq o'yinlari va sport turlarini yoshlar orasida ommalashtirish 5 muhim tashabbus loyihalari, yoshlar festivallari va boshqa madaniy ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirish. Yoshlarning ijtimoiy faolligini oshirish, iqtidori, iste'dodi va tashabbuslarini rag'batlantirish hamda hayotda o'z o'rinlarini topishga ko'maklashish. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning intellektual jihatdan kamol topishini va ma'naviy rivojlanishini ta'minlash. Huquqbuzarlik sodir etishga moyilligi bo'lgan yoshlar bilan tizimli ishlash, jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan, ixtisoslashtirilgan o'quv tarbiya muassasalaridan qaytib kelgan yoshlarning ijtimoiy pedagogik reabilitatsiya qilinishi va moslashuviga ko'maklashish. Yetakchilar o'ziga biriktirilgan mahallalarda faoliyatini quyidagi asosiy yo'nalishlarda olib boradilar. Demak, madaniyat va san'atni targ'ib qilish borasida, sog'lom turmush tarzi va sportni ommalashtirish borasida, axborot texnologiyalaridan samarali foydalanish borasida, ma'naviyat va kitobxonlikni targ'ib qilish borasida, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va huquqiy savodxonlikni oshirish borasida va yana tadbirkorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash borasida. Endi e'tiboringizni mamlakatimizdagi koronavirus infeksiyasining tarqalishi va unga qarshi kurashish jarayoni bilan bog'liq ma'lumotlarga qaratamiz. Kecha respublikamiz hududlarida yana 1015 nafar kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Kasallanganlarning 78 nafari Toshkent viloyatida, 503 nafari Toshkent shahrida aniqlangan. 31 yanvar holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 224023 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 210346 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 94%. Kecha Toshkent viloyatida 24 nafar, Toshkent shahrida 48 nafar bemor tuzalgan. Shuningdek, 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1568 nafarga yetdi. Ayni kunlarda respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani singari poytaxtimizda ham aholini koronavirusga qarshi emlash ishlari qizg'in davom etmoqda. Bugungacha mamlakatimiz aholisini COVID-19 ga qarshi emlash uchun 42 million dozadan ortiq vaksina qo'llanildi. 31 yanvarda mamlakatimiz hududlari bo'ylab 97914 doza COVID-19 ga qarshi vaksina qo'llanildi. Ulardan birinchi bosqich emlanganlar 22611 nafarni, ikkinchi bosqich emlanganlar 32894 nafarni, uchinchi bosqich emlanganlar esa 42409 nafarni tashkil qildi. Ayni kungacha mamlakatimizda jami 42,96,810 doza vaksinadan foydalanildi. Ulardan birinchi bosqich emlanganlar 19324731 nafarni, ikkinchi bosqich emlanganlar 14,637,645 nafarni, uchinchi bosqich emlanganlar esa 8,134,434 nafarni tashkil qildi. Kecha emlash ko'rsatkichlari bo'yicha yuqori o'rinlarni Andijon viloyati 18,571 doza bilan, Toshkent shahri 12,393 doza bilan va Qashqadaryo viloyati 12,391 doza bilan band qildi. Birinchi doza bilan emlanishi rejalashtirilgan qatlamga nisbatan 90,1%, to'liq bosqichlarda emlanish ko'rsatkichi esa 68,6% tashkil qilmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, shu kungacha dunyoning 57 ta mamlakatida Omikron shtammining yangi BA2 mutatsiyasi ro'yxatga olindi. Mutaxassislarning fikricha, BA2 deb nomlangan ushbu mutatsiya Omikronning hozirgi BA1 ko'rinishidan ham yuqumliroq. Ayni paytda Daniyada ro'yxatga olinayotgan koronavirusga chalinish holatlarining 79%ini shu turdagi infeksiya tashkil etmoqda. Buyuk Britaniyada bu ko'rsatkich 6, Hindistonda 5, Shvetsiya va Singapurda esa 2%ga teng. Ushbu variantni yuqtirganlar soni hozir 27 ming nafardan ziyod. Kasallik ayniqsa Daniya, Buyuk Britaniya, Norvegiya, Shvetsiya, Italiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston, Filippin va Jazoirda keng tarqalmoqda. Buyuk Britaniya sog'liqni saqlash xavfsizligi agentligi BA2 ni kuzatuv ostidagi variant sifatida tasnifladi. Hozirgacha bu yerda 1072 nafar bemorda ushbu virus aniqlangan. U avvalgi mutatsiyaga qaraganda birmuncha tezroq tarqalmoqda. Yangi mutatsiyani o'rganish ishlari to'liq yakunlangani yo'q. Shu bois BA2 ning xavflilik darajasi va asoratlari haqida aniq xulosalar aytishga hali erta. Ammo BA2 turi faol tarqalishi tufayli kelajakda uning dominant variantga aylanish ehtimoli yuqori. Bu esa Omikron bilan bog'liq pandemiya to'lqinining davomiyligini oshirishi mumkin.
Bugundan Toshkent shahar va tuman hokimliklarining xodimlari markaziy ko'p tarmoqli poliklinikalarda tibbiy ko'rikdan o'tishmoqda. Muxbirimiz ayni shu jarayonlardan lavha tayyorlagan. Rejaga ko'ra, bugun Bektemir tumani markaziy ko'p tarmoqli poliklinika shifokorlari tomonidan tuman hokimligining 63 nafar xodimlari tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'rikni o'tkazishdan maqsadimiz shu yerda ishlagan xodimlarning sog'liqlarini tiklash, agar ularda biron bir kasalliklar aniqlansa, shu kasalliklarni yana rivojlanib ketmasligini oldini olish, profilaktik ko'riklar, sog'lom turmush tarziga rioya qilish, ularni sog'lomlashtirishdan maqsadimiz. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi O'zbekiston Respublikasining aholini sanitariya epidemiologik osoyishtaligi to'g'risidagi, mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi va fuqarolarning sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi qonunlariga asosan tashkilotlarda xodimlarni dastlabki tarzda va keyinchalik ish davomida vaqti-vaqti bilan tibbiy ko'rikdan o'tkazish tartibi belgilangan. Guvohi bo'lganingizdek, xodimlar ana shu tartibga asosan shifokorlar ko'rigidan o'tishmoqda. Tibbiyot vakillarining ko'rikdan o'tuvchilar va ish joyiga kelib tibbiy ko'rikni amalga oshirish esa xodimlarga bir qancha qulayliklar yaratadi. Agar kimningdir sog'lig'ida qo'shimcha shikoyatlari bo'lsa, chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tavsiya qilinadi. Biz o'zimizning sog'ligimizni ishlash bilan birgalikda sog'ligimizga ham zarar yetkazmagan holatda tibbiy ko'riklardan o'tib boramiz. O'ziga yarasha kasalliklar bilan og'rib qolmasligimiz, og'rib qolganlarimiz birovga zarar yetkazmasligimiz uchun tibbiyot xodimlarimiz o'sha analizlarni olib o'ziga yarasha sog'ligimizga ogoh bo'lib turishibdi. Mas'ul xodimlarga qulayliklari juda ham ko'pki, biz ishdan chiqib tibbiy ko'rikdan o'tkazganimizcha ko'pincha o'zimizga befarq bo'lib qoladigan joylarimiz yo'q emas. Bu befarqlikning orqasidan jiddiy kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun biz tibbiyot xodimlarimiz joylarga chiqib, o'rni kelganda tuman hokimliklariga chiqib, o'rni kelganda sektorlar kesimida mahallalarga chiqib, chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklari, yotib qolgan dardman, keksa faxriylarimiz, bemorlarimiz uylariga borib, tibbiy ko'riklari o'tkazishlaridan minnatdormiz. Inson sog'lig'i hech bir boylik bilan o'lchanmaydi. Eng bebaho boylikka tenglashtiriladi. Shu bois unga befarq bo'lmaslik lozim. Tashkilot va korxonalarda har yili yoki 2 yilda bir marotaba tibbiy ko'rikni belgilanishi esa ish unumdorligiga, xodimlar salomatligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Turli kasbiy kasalliklarning rivojlanish xavfini nazorat ostida saqlashga imkon beradi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi axborot xizmati xabariga ko'ra, bugun, ya'ni 1-fevraldan boshlab respublikamizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifati bo'yicha kompleks o'rganishlar boshlandi. Keltirilgan xabarga ko'ra, oliy ta'lim muassasalaridagi tanqidiy tahliliy o'rganishlar 23 ta mezon asosida tashkil qilingan. Bunda asosiy e'tibor oliy ta'limdagi islohotlar, ilm-fan va ishlab chiqarishdagi integratsiyalar, moliyaviy, akademik mustaqillik berilgan ta'lim muassasalariga amaliy ko'mak berish, korrupsiyaga qarshi kurashish kabi qator mezonlarga qaratiladi. Oliy va o'rta ta'lim vazirligi axborot xizmati rahbari Mo'min Ibodov mavzu yuzasidan quyidagicha axborot berdi. Ishchi guruhning dastlabki ish kuni Qarshi davlat universitetida o'rganishlar olib borildi. Aytish kerakki, o'rganishlarda asosiy e'tibor oliy ta'limdagi islohotlar, ilm, fan va ishlab chiqarishdagi integratsiyalar ahvoli, axborot resurs markazlari faoliyati qanday olib borilyapti. Xabaringizlar bor, yaqinda 35 ta ta'lim muassasasiga moliyaviy akademik mustaqillik berilgan edi. O'rganishlarda aynan ushbu ta'lim maskanlariga amaliy jihatdan ko'mak berish masalalari, ta'lim muassasalaridagi ilmiy salohiyat, ularda ta'lim jarayonining qay darajada tashkil etilgani, masofaviy ta'lim kredit modul tizimi, talabalar turar joylarida yaratilgan shart-sharoitlar, tizimdagi mavjud muammolar qo'yinki, shu sohani rivojlantirish bilan bog'liq bo'lgan barcha jihatlar qamrab olinadi. Maqsadimiz shu ta'lim sifatini yanada oshirib, yangi bosqichga ko'tarish. Aytish kerak, oliy ta'lim tizimida olib borilayotgan ushbu o'rganishlar iqtidorli yigit-qizlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlashda ham imkoniyatlar ko'lamini yanada kengaytiradi. Eslatib o'tamiz, jarayonlar fevral oyi oxirigacha davom etishi ko'zda tutilmoqda. 24-26 mart kunlari 1-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumi o'tkaziladi. Strategik rivojlanish agentligi axborot xizmati rahbari Manzura Hasanovaning qayd etishicha, mazkur tadbir Markaziy Osiyoda o'ziga xos xalqaro platformani tashkil etib, yangi o'sish nuqtalarini izlayotgan yetakchi xalqaro biznes vakillariga rivojlanayotgan O'zbekiston bozoriga kirish imkonini beradi. Shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Strategik rivojlanish agentligi tomonidan 2022 yilda quyidagilarni amalga oshirish
rejalashtirilgan. Joylarda investitsiya loyihalariga tashabbus ko'rsatish va amalga oshirishning yangi mexanizmini joriy etish. Jahon banki bilan hamkorlikda 2030-yilgacha to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish strategiyasini ishlab chiqish. Hududlar investitsion muhitini milliy reytingini joriy etish, xorijiy investorlar kengashini yalpi majlisini o'tkazish. Belgilangan vazifalarga parallel ravishda xorijiy investorlar uchun front office tashkil etish rejalashtirilmoqda. Infratuzilmani rivojlantirish strategiyasi, sanoat siyosati, kichik biznes qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlarini paketini ishlab chiqish. Bundan tashqari strategik tashabbuslarni rivojlantirish bo'yicha Birlashgan Arab Amirliklari, Rossiya Federatsiyasi va Janubiy Koreya davlatlari bilan hamkorlikda qilish rejalashtirilmoqda. Strategik rejalashtirish tizimi, hududlar va tarmoqlari rivojlantirish strategiyasining metodologiyasi. Tadbirkorlarning tizimli muammolarini aniqlash va hal qilish uchun onlayn platformani ishlab chiqish singari yana bir nechta muhim vazifalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Toshkent viloyati Zangiota tumanida aholini sog'lom turmush tarziga jalb etish, jismoniy tarbiya va sportning ahamiyatini targ'ib etish maqsadida ommaviy sport tadbirlari bo'lib o'tdi. Tumanda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, jumladan sport bilan hamnafas holda tashkil etish bo'yicha ishlar muntazam tashkil etib boriladi. Navbatdagi katta sport anjumani yoshlar daftari hamda yoshlar dasturlarini shakllantirish va ularning ijrosini ta'minlash, mahalladagi yoshlar bilan manzilli ishlash, ularning muammolarini hal etish, ayniqsa 5 ta muhim tashabbus doirasida mazmunli tashkil etish maqsadida o'tkazildi. Sog'lom turmush tarzi va sportni ommalashtirish uchun mini futbol, voleybol, basketbol, stol tennisi, velosport, yugurish, shaxmat shashka, badminton, kamondan o'q otish kabi sport turlari bo'yicha musobaqalar tashkil etildi. Tadbir salomatlik uchun 5000 qadam yurish marafoni bilan boshlandi. Shu yo'nalishlar bo'yicha bugungi kunda tumanimizdagi qariyb 30 mingta yoshlar, mana kadr ortida ham ko'rib turgan bo'lsangiz, futbol yo'nalishlarida ham shu uyushmagan yoshlarning asosiy bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida tegishli tartibda tuman hokimligi yordamida sovg'alar tashkil qilindi. Bularni har bitta yo'nalish bo'yicha, sport turi bo'yicha g'olib bo'lgan 1-o'rin, 2-o'rin faol qatnashgan yoshlarimizga tuman hokimligimiz tomonidan o'sha sovg'alar tashkil etib berildi. Tumandagi yoshlarning 20% sport turi bo'yicha qamrab oladi. Sportning futbol turi bo'yicha o'tkazilgan muhim g'alaba emas, ishtirok shiori ostidagi mahalla yoshlar o'rtasida o'tgan uchrashuvlar ham qizg'in bahslarga boy bo'ldi. 13 ta mahalla jamoalari ichida o'zining muvaffaqiyatli o'yinlarini namoyish qilgan Oybek va O'ratepa mahallalarining jamoalari finalga qadar yetib keldi va yakunda Oybek mahallasi g'alabani tantana qildi. Biz bugun mana mahalla yoshlar sport bilan shiori ostida mini futbol musobaqasi bo'lib o'tdi. Biz bu musobaqada Dalaguzar, O'ratepa hamda Navruz mahallalari bilan kuch sinashdik va bu turnirda birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Boshida birinchi o'yinimiz oson bo'ldi. Ikkinchi o'yin, uchinchi o'yin mana shu finalda O'ratepa bilan rosa qiynaldik. Turnirdan keyin biz ham tanishlar orttirdik, do'stlar orttirdik. Xulosa qilib aytganda, Zangiota tumanida yoshlar bilan olib borilayotgan ishlar zamirida el yurt ishiga kamarbastalik, yoshlarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish kabi xayrli niyatlar yotganligini bilish qiyin emas. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi ma'lumot edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.